Assalamu alaikum muhterem körümen vatandaşlar hemminlarga pidayla ekrandan otlu salam. Ekranımızga hoş geldinler. İlmi bayqaşlar ve Kur'an-ı Kerim hakkındaki programının 3. sanını başlaş aldığını turuptuk. İlgili iki kısmı da bugüne kadar dünyadaki ilmi bayqaşlar bilen Kur'an-ı Kerim'de verilgen uçurlarını udulaş karakterdeki izlenişlerini Mevlan Yasin Efendim tadım kılıp geldi. Bugün şunun devamı boludu. Diqqatinizle ekranımızda olay. Assalamu alaikum Mevlanka hoş geldiniz. Wa alaykum assalam. Ekranı bergenge köp rahmet. Hayırlı sorun. Ekranı roldan burun çıkan biti çıkmaptı. Şimdi oldu. Uzun oldu. Roldan bundaysa 30 gün bunda burada 60-70 ya bir 3 ayda yakın bu kapı ekranı çıktı. Şu da Uzak gitti. Şu bu ben aldığım söhbetler degan ben 2025 yılı her yılı roz jarayonida Qur'onni bir o'qib chiqaman. Başdan ayağında. İngliz bilan Uyg'ursini teng qo'yib o'qib chiqaman, anglab manaman. Shu vaqtlarda men o 2025-yili Qur'on o'qiganda, mush Qur'onda ilm fan to'g'riliq ashlarga munosabatlik mazmunlarni izlab xotir qoldirgan. 2026-yil bir yil yana qoldirdim, lekin bu kelgusida bo'lar. Bu 2025-yilgi 3-chi qismi bugun shularda özenmesen ben ilmi fen kay saat olsun hem biraz haberim var. Çünkü Kur'an'da şu saatteki cümleler kelse sildalayım. Mani ilim fen bileden silda hatiri kaldırıp onun diken şu doğru ilim fenlerini tetkik edip kitabını yıl çıkan aldığın kıtında işkilli hikayesi olduk ve üçüncü hikayesi. Şu aldığın işkilli hikayede bir inimiz inim dedim de her türlü. Bir inimiz ben o liksiyede Allah Teala'mış tağlarını yerler tevrek ketmeslik için, yerlerin mukum buluş için yaratkan tağının yıldızları badat yıldızlarını köstüp sözlegendim. Yani o Tağlarını zamanla kozuk kılmadık mı diyen şekilde ayet. Hem de yaplaktırdıysak şu tağının əməliyyatı yıldızlar, haqla tatqan yıldızlar rəsmlər körsətdik, doğru mu? Şimdi körsətken o inim ya onda degan bilan yıldız degan bilan eng ko'p ya təvrəydigan ya tağ rayonları degan imzoni qo'ydi. Bu inimizning qo'yg'ini bu inimizning qo'yg'ini to'g'ri. Tağ rayonlarda eng ko'p ya təvrəydi, lekin Qur'onda deyotgan bu ya təvrash bu təvrash emas. Nima uchun? Bu to'g'riliq bugun men aşı Kristüde şu inimga bo'lgan şu inimninki so'ziga bo'lgan tushancam bo'lsin. Aşlar mening imzorim, aşlar bo'lgan namamni shuni men bugun ko'rsatib qildim. Ham shuning bilan birga hamma odam bu yer sharni tadqiq qiladigan ilmni hamda rasmiy ism bilan aytsak geo ilmi deydi. Geologiya. İlmi. Hem de Uygurlar nurgun yerde yerşar ilmi de ilmi oldu. Çünkü bu Xitaycıdan kelgen Xitaylar diç vuli deydi, yerşar diç vişo deydi. Bu Xitaylar çünkü geo ilmi degenini her kandak nimine Xitaylar dellenmeydi. Ularni onda yapılıqlar şunun için ular tercim kılışqa mecbur buldu özünün manasını tushdik. Yani biz Uygurlarning bu ortiqchilligimiz var. Dellenleymiz. Şu için menin Uygurca logat kırsanız mı yerşar ilmi de oldu ki. Menimce Uygurlar biz aşı bizniki afzallığımız var. Şu geo ilmi de atayımız. Keng dairde etkanda yerşar tört katlamga bölünürdü. Bana birinci resmin tüpürken köstük koyuna çıkarım. Yani muştum bilen ben kötülep umum yüzlük bu yerşarının nimi için tevreşti orluk bir qısqa tushundirib o'tib ketaydi. Hammalar geo kitoblarni o'qishinglar natayin, doim bunda bo'lmasinglar natayin. Mana bu birinchi rasmni ko'rsanglar, mana rasmning o'ng tarafida yer sharni 5 parchaga bo'lindi. Ko'rdinglarmi? Bunda tatib chiqargan vaqtimiz, xuddi bu ilaqa tovuzni ko'z oldingizga ekansiz, tovuzning ichida bir urug'i yo'q, biron bir go'shi borni yuragi deb qo'yapti. Uning to'pida yo'g'on go'shi bor, butun go'sh qoplaydi. Onun tepede şabbakның yumuşak yeri var.
siyriq o'xsha. Uning tüpüde biz çişimiz bunday çişçi hadisak ötmeydiğen qattiq şapığı olur da tavus. Yer şuarını mı muştaq deysak, ma son taraftaki mana yürekni endi yer şarının içki ve taşkı yürgüden içki bölüdü. İçki yadurusu, taşkı yadurusu da içki bölüdü. To'xtab turing, bir İçki do'sti tashqarida ikkiga bo'ladi. Endi bo'ladi, shunga amaliyot umi 4 desak bo'ldi. Mana sol tarafdagi yer shuarining qatlamlarini bir-birlab tushuntirib, biroq tafsiliy tushuntirib o'tib ketamiz. Yer tavrash nima uchun mishadan chiqdi bu? Qur'onda deyotgan yer tavrash bilan Mabil deyotgan oldi uyimizda his qilgan yer tavrashning nima farqi borligini tushuntirib o'tib ketamiz. Birinchi eng yuqorini yer posti deydi, inglizcha earth crust deydi, yer posti deydi. Yani şapaqning qattiq yeri, ko'k yeri, o yer sharning qattiq toshli qaviti va yer shar hajmining qarang 1%ga yetmaydi. Hajmini, nippiz tavırla şapığa o'xshaydi. Onun o'ttircha cho'nqurligi taxminan 20 dan 30 kilometr va o'xshamagan tip tog' jinslaridan tarkib topgan. Masalan, vulqon, lavasidan tuzilgan tosh, metal furliq tosh va cho'kma jismlardan paydo bo'lgan toshlarni tarkib topgan. Biz yer sharining tüpüdün mangsak, taşning tüpüdün mangsak, muşna her xil muşna taşlar tüpüdün iniq mangan. İkinci kısmı yer şar o'ttira qatlam deydi. Avi seriqda 2000 kilometr degan xat bayat ko'rsanglar 2900 degan. Bu yer shar ichki qismdagi qattiq jism bo'lib, yer sharning zich va darjidan tashqari qiziq yadrosi bilan nippis yer posti orasida joylashgan. Seriqlar o'tib joylashgan. Uning qilinligi taxminan 2900 kilometr bo'lib, yer shar umumiy hajmining 84%ni egallaydi. 84%ni egallaydi. Men bu rasmni Uyg'urchaga IA'ga qilsam, zot yaxshi chiqaramay qoldi. Üçüncüsü yer shar tashqi yadrosi. Seriq turdi mana bir rasmiy tuxumdan seriqidek turgan ya. Bu yer shar yuzidan tuvan. 2900 dan tuvan kilometrdan taxminan 515 kilometrgacha so'zilgan. 290 ni chekit qilib turib tuvan so'zsanglar 500 1000 deydi-ku. Ash arliqni buni yer shar tashqi yadrosi deydi. U asos tarkibi suyuq temir va nikeldan tarkib topgan. Bu qavat ichidagi harakat yer sharining magnit maydonini paydo qildi. Magnit bo'lmasa biz o'limiz, hech qanday ish qila olmaymiz. Biz yer sharidagi ham aloqa qila olmaymiz. Amal ishkimizda o'tirib aloqalar magnit orqali paydo qildi. Bu bo'lmasa yer sharining o'sha magniti ashadin bizga qilayotgan o'sha yer shar magniti shu yerda paydo bo'ldi. Eng oxirgi o'ttirki nimasi yer shar ichki yadrosi. O asosliq radiosi, uning radiosi 1220 kilometr keladigan qattiq shar. O naytqa hech nima o'tmaydi. Hozirgacha yer shardagi 2900 kilometr u yoq bo'lsa hozirgacha yer sharda uni chaqadigan, kirdigan narsa yo'q. Shunda qattiq bir to'p munda deb o'ylasa xuddi. Yer shar radiosining taxminan 20%ni egallaydi. Uning sirtqi yuzining temperaturasi taxminan 5430 gradus kilo. Quyosh yuzidagi temperatura bilan teng. 5430 gradus degan issiqni bilamsiz, uni yeniga bosib o'lguningizni uqmaysiz. Sekund o'tmay ketmaydi, yo'qolib ketadi. Yo'qolib ketsa, bir sekund, yarim sekund o'tmay kelmaydi. Bir yo'qolib ketadi. Shunda issiq. Endi men yer shar, bizni yer shar İkinci resimde eklemen, ikinci resimde. Mana bu resimni ko'rib bo'ldinglar, ama yer sharning amam qatlamni ham ikinci resim kilayli.
ikinci tüvende resim ikide Bayaqınqı nima ayrim ko'rinish ekan. resim birininki. Mana bir tushuntir o'tsanglar mana shu eng yuqori shapig'i yer sharning bir degan birinchisi. O'ttirga serg'uch tug'ini yer sharininki abay so'zlab o'tdik-ku yer sharining to'g'rimi? Buni yer shar o'ttira qatlam deydi. Bu yer sharining asosiy hacmini alıyordu. Kızıl olsa yarışar taşlı yadırısı. Yarışar otura katlam, yarışar taşlı radyosu. İşçilik olsa yarışarın içki yadırısı. Muşlak kılıngan sık mesela emniyette muşu seyrekle bağlandılar. Adı için bu seyrekni may kolağında muşu seyrek katlamda kolavadı. Nifit çıkıdı o. Doğru mu? Nifit Kirik katlanmışı kilip aşını içinde ilıvatıdı nefitlerini. Burunlardan nefitni yani 50 yıldıkken tügeydiğen buldu deygen. Lekin hazır ilim fen tatkikat kılgan sürü başı katlamga çunkurlap kıralaydiğen buldu. Ola katlam kırgende hazır karsa hazır nefit yani 3000 yıl yaraydı ki. Hazır ilim fen Ondaqda nefs zapısınınki tügep ketiş g'imi yo'qkanda hozir. Yo'q. Hozirgacha tadqiqotda 3000 yil kiralaydi, yetalaydi. Endi yana bir tuvandagi rasm ekanlar, men rasm 2 deb qo'yib qo'yganda buningga. Yo'q o rasm. Mana bu abaqishning tushunchasi. Okay. Mana. Bu yer shar degancha, yer shar o'xshamagan, yer shar degan biz bunda qarasak bir tüplükler bunda deyim. Ameliyatda bular yer shar Muşnun o'xshamagan muşta iliq nim deymiz, nimalar bilan muşta bir-birida quralgan uni nurg'un iliq taxta deymizda, taxtalar yer sharning yuzi nurg'un taxtalarni muşta xuddi iliq kesakni bir ekegan muşta bir-birida birlashib turdi, bunda taqishib turdi. Bu taxtini endi bu kasbiy tilda men taxta deb oldim. Kasbiy tilda taxtini tektoniksi deb ataydi. Kasbiy tilda qanday rasm 2 ekanlar bu taxtlarning asli bo'lsa. Mana bu taxtlarda mana rasm qarsanglar bunda cho'g'lak bir turdi. Bu Indoneziya bir taxtalari. Mana necha bunda cho'g'lak sıcaqlar turdi. Ko'rdingizmi? Ko'rinamda mana sol tarafdagi eng cho'ng qarsanglar bunda qarasanglar mana nurg'un bunda bo'lingan taxtaga aylandi mana. Mayaqda masalan Afrika plainti, Afrika taxtasi mana bunda bir chambar, Afrika degan gap bor. Tepida seriq to'g'an bunda qolgan Yevropa taxtasi. Mana mayaqda Janubiy Afrika taxtasi, mana mushtaq Atlantikda mushtaq taxtalarga aylandi yer shar. Yaxshilarda taxtalar muşu bu taxtlarning orasi bir suyuqliq, iliq lig'irlab turgan laybag'i su emas, lig'irlab turgan laybag'i shu layning tubi qo'yib qo'yganda bir masalan yo'g'on bir lay qilgan bir taxtini layning tubiga tashlab qo'ysangiz, bu yer sharning muşu tashqi sirti asti ashundaq laylar. Taxtalar muşu yerim suyuqliq ustida laylab yurdi. Amaliyotda masalan men yashayotgan Amerika taxtasi bizning Sharqi Turkiston asosiy Afrika Nemuga ma tarafdagi taxta kirdi. Yevropa taxtalari mushta taxtlar adı lay. Bu yer sharning tubi biz dastlab turgan mavi biz har birimiz sizning daslayotganimizlar ikkimizning daslayotgan biz ikkimiz o'xshamagan taxtaning tubida. Ma ikki taxta bir yagmishlar kelib turdi. Taxta mushlarning ichida mana taxta endi yer tavrash nima ish bo'ladi deysiniz. Endi bu yer tavrash kelsak, yer tavrash asosiy 3 xil taxta chegarasida yuz beradi. Ma rasmning tuvandagi mayaqni qo'ying. Ostida bunda 3 nima turdi-ku? Shuning ostida. Amaliyot tuvanga tushsangiz, yana rasm bor ekan, tuvanga tushinga. Tuvang rasm 3 ga qilingan, rasm 3 ga. Rasm 2, rasm 3 ga. Mana mushu ikki taxta. Bu yer tavrash nima ish qiladi? Yer tavraydi desangiz, eng chetga so'ng qarsangiz, ikki taxta deydi. Mana taxta, mana bir-birisidan mushtaq kelganda tirkishidi.
bu nayt yoğan cümleler bu milyardlagan tonnalık narsa müşta Türkişkende bu işkinin oturda intayın çoğun energiya var da. Hadi işkimiz mesela birbirinin bir şey tıkmış da tırkep duruvata kandalımız şu energiya buldu. Muşunda tırkep tuğanda ahir acizlarak biri ma tüven tarafga taxtının astına yol berip tüvenge bunda kirip gidiyordu. Şu kirgen vaqtida bu ikkisi yıllık tırkep tuğandaki o neçe min atom bombadak başındaq bir energiya koyup berdi. Bu energiya taxta bir-biriga qarab harakat qildi. Ko'pincha ahvolda bir taxta yana birisining ostiga majburlanish keltirib chiqdi. Kirishga keltirib chiqdi. Bu jarayon g'oyat zo'r bitim paydo qildi va kuchli yer tevrashni keltirib chiqdi. Bunda tip tugan narsa bunday bo'lgandan keyin bu energiya qo'yib shu orliqda asha midirlar butun yerga yer tevrab. Bu yerda bir narsa esimdan kechdi mening. Men uyga laminat yotqizgan chog'da mana taxtay. Cho'rsini azroq bo'shliq qo'yib etmay, ching taqab qolgan vaqtida bir mezgil o'tgandan keyin u patlab ketdi, bir yerlari siqishib qoldi. Shu narsa bo'ladi, sizning da'vatlaringiz. Naqmu shundaq bizning yarashamış odatga ishlarmi, qavoqlar bir narsalar mundaq ching siqib turadi. İtlip ketdi ku. Muşuma yarışarının taxtaları bir-biriga taqışıp muştaq taxtada maqad muşundaq taqışıp turgandan keyin axiri birisinin kuchi birisidan sal ortiq bo'lganda yana birisi buning ostiga kirishga majbur bo'ladi. Shu jarayonda bu vaqilgandan keyin yiliq ikkisi o'tirib tirkishib turgan energiya qo'yib yutadi. O energiya yer tevrashini keltirib chiqadi. Bir xil yer tevrash. Ikkinchisi, rasmning o'ttirdikisi. Bu taxtalar esimizde bo'lsin, laydak bir suyuqliqning tepede. Bu taxtalar to'xtamay munda harakat qilib turdi. Shunda harakat qilib, taxta qayvaqda bir-birisining ostiga o'tib ketmay, mandaq bir-birisiga surkishib, oldi-keyin bo'lib minib ketib qoldi. Shu mangan vaqtida yana zo'r yerga o'tgan bo'shliqqa zo'r surkishda zo'r energiya qo'yib turdi. Odatda ikki odam siz bilan bizmi bir yer bunda qattiqroq surkishsak bir-birimizni ishtirib bu. To'g'rimi? Ishtirilib ketamiz bunda surkishsak. Shuning o'xshash ikki yerning taqsi masalan Yevropa taqsi bilan Osiyo taqsi deb qo'yaylik. Bu ikki taqqa turib surkishib, endi bunda bir-birisi bilan shal bunda manga vaqtida bu bir xil yer tavrash bo'ladi. Bu yer tavrashningda bu ikkinchi ahvol. Uchinchi ahvol ikki taxta tadı ya tirkishib, bunda tirkishib turib olib, bir-birisini ostiga kelmay ikkisi bunda keyniga yinib, bir-birisidan chekinib ketgan oldu. Ay vaqtida bunda yinib qilib, ikkisi kuch vermay, ikkisi o'zi ozroq kuchi tam bo'lib, chekinib ketib qoldi. Chekkandagi g'obayga yilqi tirkishib turgan yer, energiyani qo'yib yutadi. O şu energiya qo'yib atganda yer tevrash bo'ladi. Bu undaqda bu taxtalarninki, yer shari taxtalarninki undaq bir-birisiga kirishi, yiqilish, surkish avvallari bu qisqa muddat emas, uzun mezgilda ma'rliq kelgan shunda. Chunki bo'lmasa bayqishimiz kerak-da. G'oyalar necha 100 yil bo'lgan bu g'oyalar. Shu bo'lmasa qani biz bo'lmasa biz silkinishni zaten bir-birisiga yiqilashgandan his qilishimiz kerak-da, bilmaymiz uni. Ya nurg'unlari kichik bo'ldi. Masalan, har yili Amerikada masalan shu yer sharida har kuniga ol deganda masalan 5-6 ming yer tevraydi. Bulayliq bunda qilib turgandan keyin nayt kichik bilinmaydi. Haqlayliq deysiz ko'chalar qarasangiz bunda tomlarni qo'rsayliq, tomlar o'zidan kichik yirik paydo bo'lib qoldi. Isonsmava tomlarında yirik paydo qildi. Ya'ni bir obdamda kesaklarni qo'yib qo'ygansiz, tizib bunda uyingda kesaklarni o'tirib bir yerlarda yirik paydo bo'lib qoldi. Mushlar biz sezmaydigan kichik yer tevrashdan paydo bo'lgan deydi. Mushlarda yer tevrashda qo'yib berilgan energiya to'lqin shaklda yer shariga tarqaladi. Bu işte biz bunqanki o yer shariga bu to'lqin shaklda tarqaladi. Bu yer tevrash biz his qilgan yer yuzidagi shakllanishga mas'ul. Mushlar bizni yer tevrash shakllanishga mas'ul. May o'ng chatdagi rasmga ko'rsatganingiz yerning qatlamlarini ko'rsatib qo'ydimda. Yer tevrash boshlangan nuqtani tevrash manbasi deb ataladi. Aşkisi eng kuchli qo'yib atgan yani.
Fokusning bevosita ustini yer tavrash markazi deydi. Yuqorida so'zlab o'tdik, yer yuzi bir qancha taxtadan tuzilgan. Bu taxtalarning so'qilishi, qisilishi va ayrılinishi yer tavrashning asosiy sababi. Tağlıq rayonlarda yer tevreş küp yüz berdi. İlimizin degine toğra. Çünkü nimiş kalsan tağ tizimleri, tağ degen nurgun tizimli ilgispesmiş tağ tizimleri adette taxtılarının çigirisiga yoki taxtının yakın etrafıga joylashgan. Tağlar shularning qisishidan paydo bo'lgan. Tağ tizmeleri. Ya tizimleri elaka shunda deymiz-ku, elaka İngilizce mountain range deydi. Elaka qatamda qo'yayotgan tog' tizimleri. Men bularni ingliz lug'at qarayman. İngilizce mountain range deydi. Qayda Xitoycha o'tgan Xitoycha shammay deb qo'ydi jumonglar. Odatda taxtalarning chigirisiga yoki taxtining yaqin etrafıga joylashgan bu tog'lar shu tog'larning qisishidan yer sharoiti paydo bo'lgan. Masalan, Himalayan tig'i va Çinhay Tibet igizligi bo'lsa, Hindiston taxtisi, Yevropa, Osiyo taxtisi shimolga qarab siqishgandan shakllangan. Rasm 4 ga kiling. Ya rasm 4 ga. Mana. Ani maning da toza uzun ko'rinmaydi. Mana geopol nimalar burun ma sol tarafga qizil turgan ma eritishdan burun deydi. Bu yiqil so'qilishdan burun buga bunda orliqda bir g'ozdak bir bunda go'ldak o'stangda ko'kosh ko'rindi. Keyin bu Himalayasdan tig'i bilan Çinhay tog'lari bunda Yevropa, Osiyo bu tog'lar Yevropa, Osiyo taxtisi, Yevropa taxtisi, Osiyo taxtisi ikkisi mushta kelib, mana birisi Osiyo taxtisi siqishgandan keyin o'ttirdagi nima yo'qab taqqa aylangan keyin degan o'ng tarafga rasm shuni ko'rsatdi. Tağlıq yerler ungul dungul buludu. Yanay tevrashning yana bir yeri, bular asas deb, yani qo'shimcha yana bir yer tevrashning bir masalasini deb beray. Tağlıq yerler ungul dungul buludu. Yer tevrashda nurg'un tog' gavdalari serilib tushidi va latqa shixilliq iqin opni keltirib chiqadi. Bizning Kaliforniyada intayin ko'p bu. Daim bir bo'ron bo'lsa, yomg'ir bo'lsa, bizning yo'llar itilib, tog'lar tushib, shunday Kaliforniyada intayin jiq. Bu eqib tushgan materiallar daryo yo'lini to'sib olib, tog' orasida ko'l hosil qiladi. Bu tog'larning orasiga nurg'un ko'llar shunda hosil bo'ldi. Bu ko'l suyining besimi yer postining aktiv uzilma qatlamlariga ta'sir ko'rsatib va ularning o'zilanishini ilgirlashtirdi. Hatta yer tevrak. Bular yerga paydo bo'lganda to'piga maslanga bizmi bir manda birini qo'yib to'piga besimni ishlatayversak, u yeriladi yo o joyda midirlab ketadi. Shuning o'xshash tog'larning rayonlarda nurg'un ko'llar bo'lib, masalan bizning u G'uljidagi Sayram ko'li bor. Mush ko'llarning besimi yer tevrashga intayin bo'ldi. Xitoylarda 13 Shisanlingba deyilgan bir suv ombirini qurgan. Suv ombirining ta'sirida hozir doim yer tevraydi. Mana bular tog' rayonlarda yer tevrashning sababi. Inimiz hozir hozir zaman yer shar ilmi va geo ilmi geolomi ko'rsatishda agar masalan mana bular bo'lsa tog' tevrashning sababi. İnimiz deyotgan tog' bu Qur'onda deyotgan bu emas. Qur'onda deydi, ma tevrashlar emas, Qur'onda agar tog' bo'lmasa hozir biz yer shar shundoq soatga necha kelgan, lekin bu teptish. Ma u yer shar fikrab qolmay manda lingishga boshlaydi deydi. Ma Qur'ondan deyotgan. Manda lingishga boshlaydi. Ma tevrash emas. Manda lingishga paydo bo'ldi. Mushu lingishni bu to'g'riliq ikki xil ko'z qarash bor. Masalan bizlar
Yani bu ne? Mesela ilim fen bilen ispatlığını bulmaydı. Doğru mu? Mesela ilim fen bilen ispatlığını mesela lınşamdı, lınşmamdı. Bütün dünyadaki tağını kolap ilivetsiniz buludu. Ya onu kılanmaydı. Ya onu kılanmagandan keyin ilim pençiler deydi, tağını ilivetsek mi? Yarışar razı kadar cimci turalaydı deydi. Lekin ularning isbotlanmaydi. Endi ma Qur'onda tog' bo'lmasa yer tavraydi deydi. Endi bu yer tavraydiganligini lingishib ketadi-da. Mushtaqqa masalan mushtirqi mushu o'tirma to'pimiz mushta egilmas mushta bo'lyapmiz biz yashamaymiz-da. Shu bo'ludi deydi. Shungashqa ma Qur'onda da'vat Qur'on bo'ludi shungashqa tog'ni qilgan deydi. Endi biz Allohga ishonamiz, Qur'on ishonamiz. Shu Qur'ondagi gapni asos qilamiz. Shungashqa yer tog' yerning bunda lingishib ketishini, lingishib turishining oldini oladi. Endi ani olmaydi deganlar buni isbotlanmaydi. To'g'rimi? Ular hech qachon butun dunyoga tog'ni ko'lab ilib etib, endi yer shari qarab turolmaydi. Hozir zaman yer shar geo ilmi ko'rsatsa, agar tog' bo'lmasa dunyo qanday bo'ldi desangiz, mana bu shu savolga bo'lgan javobning tamsi. Tog' bo'lmasa bir yer posti sal tuvallatsangiz yozdim-ku men, sal tuvallatdim. Agar tog' bo'lmasa qanday ahvol yuz berdi deb tuanda bor. Keyin men bir nechaga bo'lib tushuntirib qo'ydim buni. Sal tuvan tushsangiz shunga. Mana. Agar tog' bo'lmasa, birinchi yer posti va yer shakli qayta tanishiladi. Agar tog' mana nima ish qiladilar? Tog' bo'lsa, yer sharning ichidagi kuchlarning va tashqi chirishishning ifodasi. Ichidagi qushlardan va tashqi qushlarning ojizlik chirishidan kelib chiqqan. Agar tog'lar yo'qolib ketsa, dengiz okean suv besimining tangpungliqini yo'qotadi va yer shar posti qayta taqsimlanadi. Bu kuchlik yer tavrash va yer tog' harakatini keltirib chiqishi mumkin. Masalan, bu tog' bo'lmasa, dengizlar bilan o'tirda hech qanday to'salg'i yishnim bo'lmaydi-da. Bu tog'ninki yer yuzi bu tangpungliqi butunlay boshqadan shakllanish qildi. Ta yuzi tangpung bo'g'icha mush lingishib turib, bir malga necha 100 yil ketadi, necha million yil, necha billion yil ketishi mumkin. Lekin uningda biz insonlar yashamasligimiz mumkin. Ikkinchi, yer shar shakli texmi takshi bo'ladi. Albatta tog' bo'lmasa to'g'rimi? Butun yer tüp jung'laq bo'ldi. Yer posti tangshalgandan keyin masalan ya butun tog'ni ilib atdik deyli. Yer yuzi texmi tuvan va takshi bo'lib, quruqlik bilan dengizning chegarasi ancha aniq bo'lmasligi mumkin. Qayerda qumda to'saq o'stan putimizga suv tegib turdi. Iliqqa okean, dengiz bo'yiga chiqsangiz bunda qumliq dastingiz suv tegib turdi. Butun yer shunda bo'lib ketishi mumkin. Quruqlik bilan dengiz o'rtasidagi umumiy egizlik farqi ko'rinarli tuvallaydi. Hozir tog' bilan dengizning o'rtasida egizlik farqi nihoyat yuqori. Ma dengizdan 10,000 metr egiz, dengizdan mancha metr egiz deb so'zlaymiz-ku, to'g'rimi? Vaqtlarda u gaplar asosiyatdan yo'qaydi. Uchinchi, klimat andizasi o'zgaradi. Masalan, tog'lar shamol yo'linishi, havo iqlimi va yomg'irga ta'sir ko'rsatadi. Muşlar nurg'un masalan yomg'ir shamol yo'linishi tog'lar bo'lmasa yer shar klimat andizasi o'zgaradi. Bu o'xshamagan rayonlarning qurg'oqligi va namligini o'zgartirishi mumkin. Masalan, G'ulji nimishga janub taraf qolganda biroq nam desangiz, uchib kelganda tog' to'rib oldi. Shungashqa G'uljida tog' atroflarida namlik suvliq bo'ladi. Mumkin va namlikning o'zgarishini keltirib chiqishi mumkin. Issiq va sovuq temperaturaning tarqalishida zo'r o'zgarish bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Nurg'un yerda sovuqliklarni ya issiqliklarni tog'lar to'rab turadi. Va to'rtinchi, hayot qayta moslashish va qiyinchilikni qabul qilish to'g'ri keladi. Bu to'rtinchi. Qayta alayda yer shakli va klimatga tayingan nurg'un jonliqlar yo'qoldi. Nurg'un jonliqlar bizning hozirgi mush koinot, mush tog'larda yashaydi. Agar bo'lmasa ular butunlay yo'qaydi. Bizmi yo'qolib ketishimiz mumkin.
Yeni ekologiyelik sistema şekillendi. Mesela tağ tosakları bulmasa şamal texmi erkin uruldu. Şamal tağ to'rab turdi. Agar tağ bo'lmasa şamal bu yoqdan chiqsa ketavergan gapda suvning aylanma iqimimi o'xshamagan usul bilan ifodalandi. Hozir bizning tağ nurg'un bizning dengiz daryolarimizning eqishini shakllantirdi. Ular bo'lmaydi. Beshinchi, yer sharining yumloqligi texnik ko'rinarli bo'ladi. Tog' bilan dengiz jilg'isining farqi nihoyatda kichik bo'ladi vaqt. Tog'dan ko'ra qaraydigan narsa qolmaydi. Agar bu farqlarni chiqarib yuborsa, yer shar texmi mukammal ko'rinadi, hatto sharsimon tuglik sharsimon ko'rinadi. Yer sharining tangpungligi asliga keltirmoqchi bo'lganda su gavdalari bilan to yer po'sti bisimining tangpungsizligi yangi geologiya. Mana aytganda bu bo'lmagandan keyin yer sharining hozirgi geologiyasi butunlay o'zgaradi. Oltinchi, yer tashqi yer takshi bo'lg'achqa, oltinchi agar tog' bo'lsa yer takshi nazar doirasida belga kamchil bo'ladi. Biz bir yoqlarga mangsak tog'larni belgi qilib, egizliklarni belgi qilib mangmiz. Foydalanish obyektivi kamchil bo'ldi. Bu o'rin va orliqni aniqlashni qiyinlashtirdi. Vaqtda biz butunlay tog'i yo'q masalan bir taklamakanning o'ttir kirkasini nishonni topolmaysiz. Bundaq ahvolda kishilar yer yuzida osonla adishib qoladi, yo'nalish tuyg'usini taraqqiy qildira olmaydi. Yettinchisi, yer sharining yadrosi aylanmasligi mumkin. Yadrosi aylandi. U yer shari tog'ning hozir ilm fan deydi, tog'ning besim bo'lmasa, yadroning aylanishi mumkin vaqtda yer shari to'xtab qolishi mumkin. Bu olam radiosi yer sharining magnet maydoni yo'qolib ketishi mumkin. O yadrosi aylanishni yer sharining o'tirib aylanishdan kelib chiqadi yadro magnet degan. Atmosfera nipildab ketishi mumkin. Biz atmosfera nipildab ketishi. Quyosh va olam radioaktiviyat kuchib ketadi. Tog' bo'lmasa nurg'un tog'lar ashdan to'rab bizni saqlab qo'yadi. Yer yuzi muhiti nacharlashib ketadi. Yuqorida so'zilgan yer tavrash haqidagi ma'lumotlar rayon xarakterli yer tavrash. Masalan, Gollandiyada yer tavrash Gollandiyada. Bizning Amerikada Los Anjelesda bizda Amerika uchun eng jiq yer tavraydigan yer bizning Los Anjeles. Shuning bizning Los Anjelesda mana uyimizning ostiga pol qilmaydi. Virginia tarafdan hamma odamning uyi shu xuddi uyda uning ichini yasab uy qilib oldi, saroy qilib oldi. Odamlar yasıldı, Virginia Amerika'nın o yaklaşık bütünün uyuydu. Yoğun. Adet mandaysanız yaklaşık kvadrat metre kısmına sen mesela yer uyunun aslında 300 kvadrat metrelik aşı pol buludu. Şu polların ağzı ulan gayla taşak nurga uygurlar basın onun içini başkadan silip, yasap, gilemlerini koyup oynaydıgan, oyun kıldığan, işleydigan, hizmet kıldığan yer kılıp aldı. Gayları nurga uygurlar köpütük üydü üzerine oturup oyunu icarı bir üyütüdü. İcara verip kırım kılıp pul tapıdı. Kur'an körüstüvattan tevreç bolsa bütün yer şarının turaklığı. Mana bu ilik ilmizki begen cevap. Yerlik tavuk emas, bütün Kur'an'da. Yer şar hiç kaçan tiniş turmaydı, doğru mu? Yer şar saatiga tahminen, saatiga 1676 kilometre süratte üz okunumışta pikiraydı. Yer şar. 108.000 kilometre süratte Quyoshni aylanadi. Yana Quyosh bilan birga soatga taxminan 560.000 kilometr suratda bizning samon yo'li sistemasini aylanadi. Endi bizning samon yo'limiz soatiga 2.100.000 kilometr ishlikda shu nima ishlikda uchib mangdi. Bunda kısa oldu. Yer şu var. Bunda oturup otlasak 1676 kilometrede hazır işimiz pekrakit var mı bununla? Yani şununla bir vakitte 108.000 işçilikte Quyoshni bunda kısa pekravatımız. Biz muş işimiz cimcet otlağın bile. Onundan başka 560.000 kilometrede
suratda biz Samanyolu'nu pekiravatimiz, bizning quyosh. Uningdan boshqa yana 2 million 100 kilometr ishlikda soatiga biz uchib ketib boramiz. Hozir ikkimiz so'zlashganimizga yarim soat bo'ldi-da. Yarim soat bo'lgansa, biz yarim soat mana aytsam, yarim soatning ichida ikkimiz bo'shliqda 1 million kilometrdan uchib ketdik jiroqqa. Hali yarimiz hava ikkimiz eng boshlagandagi bo'shliq 1000 kilometr neriyada qoldi. Ha mana. Ana shungashqa bu Qur'onda davatgan shu Qur'onda iliqi men sizlarga masalan sura Abiya 21-sura 31-oyat degan yer tavrab ularni xotirjamsiz bo'lmaslik uchun biz zaminda tog'larni yaratdik. Masalan sura 78 6-oyatda zaminning tavrab ketmasligi uchun tog'larni qo'ziq qilmadikmi? Mana yana 15-sura 19-oyatda yer yuzini yeyib keng qildik. Uningga tog'larni o'rnatdik. Mana mushular bizning yer tavrashninki Qur'ondagi ilmiy mo'jizalar. Endi temarimiz kelayli. Rasm 5-ga akab qo'ya olsangiz. Rasmdan 5-ga. 5-ci rasm. Ha, mana. Mana. Bu homilning ayollar qo'saq ko'tar. Homilning dastlabki mikrob boshqaruv. Mush odamning qo'saq 1965-yili Shvetsariya foto muxbiri Leonard Nilsson. Bu odamning Hayot jurnalida, Life magazinidaydi. Hayot jurnalida tug'ilishdan burungi hayot dramasi degan maqolada ko'ralma va homilning tunji suratini e'lon qildi. Şu akma birinci adamın qo'zg'adiki dunyoda e'lon qilgan surat bu. Bu tadqiqot inson to'ralmasining yetilish bosqichini mana ko'rsanglar, men hozir surat tafsil tushaman. Mana birinchi ying to'lganda, ikkinchi bir hafta mana mayaqdagi rasmda o'tkazdim. Ana birinchi oy, ikkinchi oy, mana second oy, uchinchi oy, to'rtinchi oy, 5, 6, 7, 9. Bu adam şu vaqtda ringga chiqqanda tunji tatgan adam homilning bolaninki ani yotqining ichidagi rasmiy mush insonlar tarixidagi. Bu tadqiqot, bu odamlar bu maqoli tadqiqot inson to'ralmasining yetilish bosqichini xotirlab, homilning yetilishini tushunishda ko'rinarli ilgirlashga bo'lgan ko'rsatib qo'shgan. Homilning yetilishining o'xshamagan bosqichlarini tushunish homilning bola yotqudagi o'sib yetilish jarayonini tushunishda intayin muhim. Urug'langandan keyin boshlab buvoqning yetilishi boshlanadi. Her hafta yeni abidalarni ilib keladi. Men oldingi 2 hafta o'qidim. Men Amerikadagi MIT universiteti. Endi bu dunyodagi 10 chong universitetning biri keldi. Amerikaning eng yuqori ilm fan tadqiqot universitetining birisi. Bular tunji qitim. Masalan, odam qanki erning ma'ni bilan ayolning ma'ni bir-biriga uchrashib tunji hayotga aylangan vaqtining rasmini tortdi, videosini oldi. Tunji mush ma'nisi bilan ayolning ma'nisi tuxumi deymizda, mushda uchrashgandan keyin bular hayotga aylangan tunji rasmni men batdi o rasmni yo'qitib qo'ydim. Mana rasm mana ko'rsatdi. Mana rasmning to'pi rasmda rasmning ostida 1-oy, 2-oyda 9 oy deb yozilgan. Tuanda 1-2 u haftani hisoblayotdi, ko'rsatyapti. Har bir haftada qanday bo'lganligini. Mana bu rasm qilganda endi bu to'g'riliq. Bu to'g'riliq Qur'on nima deydi? Bu endi 65-yili tunji tortilganda 100 yil bo'lmagan rasmda bu. 70-80 yil burun insonlar bayqidi. Qur'onda mandaq deb buni degan, Qur'onda 65-yil tunji tortilganda 100 yil bo'lmagan rasmda bu. 70-80 yil burun insonlar bayqidi. Qur'onda mandaq deb buni degan, Qur'onda 65-yil tunji tortilganda 100 yil bo'lmagan rasmda bu. 70-80 yil burun insonlar bayqidi. Qur'onda mandaq deb buni degan,
İnsanlar. Bak Kur'an 20. sure 5. ayette. Mana 90 tövende bunda çıkır koydum. Mana tövende yıllık. Ben İngilizcesini yazıp koydum, Arapçasını yazıp koydum. Tövende Latincesini yazıp koydum. Sizler emminglar bilsizler, ben Kur'an'ı işletgende muşu Kur'an'ı Uygurca muşu Kur'an'ı işletdim. Muşunandaki tercümesini yazdım. Ey insanlar, eğer sizler qayta tirilishdan shakllensanglar, gumoninglarning tugishi uchun ilqib qolsam nim qilib qo'yinglar. Agar sizlar qayta tirilishdan shakllensanglar, gumoninglarning tugishi uchun aslidagi yoritilishinglarga andha degan yo'qitib qo'yibman. Qaranglar. Biz sizlarga Allohning ha? Şəklənsanlar, aşağı şəklənsanlar, şəklənsanlar. Yəni biz sizlərə Allah'ın qudretini bayan qilish uchun atanglar Adem alayhissalomni tuproqdan uning avlodini oldi bilan abi ma'nidan, ondan laxta qondan, endi shaklga kirgizilgan va kirgizilmagan eğer men yo'q qo'yganman, kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdik. Biz xohlagan odamni bachchi donda, don degan yo'q qo'yibman. Bunda muayyan muddat kecha qoldirmiz. Ondan sizlarni onanglarning qornidan buvoqliq holatinglarda chiqirmiz. Ondan sizlarni asta-asta kuch qilamiz. Mana bu yerda maqolalik odamning maqolini o'qisangiz, mushundaq odamning mushu qanda oldi bilan abi ma'nidan, ondan laxta qondan, andin shaklga laxta qondan, andin shaklga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdi. Bu o vaqtlarda bu insonlar buning ichida qanday bo'lganligini hech kim bu xiyolga kirmaydigan vaqt. Qur'onda mana buni noit aniq deb bergan. Buni Amerikaliklarmi Qur'ondagi Amerikaliklarmi bu to'g'riliq yo'q hayron qolgan maqollarni yozgan bu to'g'riliq. Bu mana bu oyat bolaning onasining qo'rsig'idagi o'xshamagan taraqqiyot bosqichlarini aniq ko'rsatib bergan. Bu tasvir ilmiy tadqiqotni asos qilgan emas. Uni asos qilmagan, balki kuzatishni asos qilgan. Allah o asos qilmagan vaqt ilm fan yo'q. Bu texi 1965-yili boshlangan insanlar kuzatishga boshlagan bilim ma'lumoti 1400 yıl ilgari Qur'onda naiti aniq yozilgan. Bu bosqichda bu Qur'ondagi mujallat. 20 budaqsi rasm 7ga akilingan. Buni mush rasm 7dagi bir arab so'zlarni o'rganish uchun men mush olmish masjiddagi olimlardan jiq bunun bekçik vaktim ketdi. Şunda aşlardan okup, ügünüp bunun hata bulmuşsan, yılıq Arapça gap diyen nimo? Aşlar kılıçka şunda vaktim ketdi bununla. Mavu atomның iğirliği var. O tabii adet, tabii etki en küçük narsa emas. Hazır bilmezki atomdan küçük narsa olup ketdi bunu diyen. Mesela 1808 yılı Angliyalı kimya ve fizika alimi John Dalton atomning iğirligi bor degan hukmni o'ttir qo'ygan. Unda buni haqlar kichik atom degan chang to'zondan kichik yo'q, bir chang to'zonning ichida milliardlab atomlar bo'ladi. Uningdan lekin shuning iğirligi bor deganni 1808-yili Angliya olimi o'ttir qo'ygan. U atomni o odam atomni alayda iğirlikdagi qattiq uyul ayrılmaydigan zarracha deb aniqlama bergan. Yaqin tadqiqotlar elementlarning modda elementlar bo'ldi-ku, elementlarning atomlarining haqiqatan iğirligi borligini isbotladi. Hozirlik uni jinglab chiqa oladi.
elementlarning davri jadvalini yezib chiqdi. Masala ko'rgan elementlar davri jadvali buni o'rta maktabda o'qigan bo'lsanglar ko'rgansiz buningda. Ma o'ng tarafda inglizcha endi biz o'rta maktabda nurg'unlar xitoychani o'qiydi. Shunga ma so'ng tarafga xitoychani qo'yib qo'ydim. Ma inglizcha atom, lekin uyg'urlar asos butun nima o'rta maktabda ximiya o'qiganda jadvallar asos nim bo'lib ketdi-ku, xitoylashib ketdi. Shunga ma so'ng tarafga shuni xitoychani qo'yib qo'ydim. Masalan, litining ig'irligi 7,016 litini topsanglar, litinin bütünü tipinler 7,6 U. Mesela altının ağırlığı 196,96657 U. U degen bir ölçeme, atomni ölçeydigan. Bunu atom massası birligi bilan ölçeydi. Mana jadvallarni bu jadvalni sizlab tushib ketmay masalaga. Va jadvalda atomning ig'irligi bor, qismi bor, hamma narsa shu jadvalda bor. Buni yozib chiqqan bu odam. Bu to'g'riliq Qur'onda mandaq degan. Rasm 8ga keling. Mana. Bu 10-sura 61-oyatda Qur'onda osmon zimindagi zarra, birovlarda atomni zarram deb o'taydi. Uyg'urcha lug'at kirsanglarmi atomni zarra deb ataydi. Osmon zimindagi zarra chog'liq narsa va uningdan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, kichik narsaning borligini aytayotmaydi. Hech qaysi Allohning bilishidan chetga qolmaydi. Ularning hammasini lavhul mahfuzda xotirlangan. Ama bu o'xshash men buni size qayta Qur'on bo'lgandan keyin nima shu lug'atmishni olgani, shu 10-sura 61-oyatni o'qisanglarmi. Qur'onda atomning ig'irligi degan jumla bilan barliq ishlarni, bu yerda haqiqatda Qur'onning bu yer degani atomning jumla degan bilan barliq ishlarning javobgarligini surishtirganligini ko'rsatdi. Yana eng kichik yaxshi va eng yomon harakatlarni ko'rdiganligini Allohni va hisoblanadiganligini bayon qildi. Agar arab tilida buni dahra deb yaxshi talaffuz qildimi uqmayman. Dahra intayin kichik zarracha ma'nosini bildirdi ekan. Atomni bayqashdan ilgari dahra so'z nihoyatda kichik, ahamiyatsiz zarracha yoki bir tal cho'ng tozaqni ko'rsatdi ekan. Ülümalar atom hukmuning qadimki Greciya falasuflari davrlarida ilim asarlarda paydo bo'lganligini ko'rsatdi. 2000 yil burun ko'rsatgan. Qur'on balkim bu men buni to'g'riliq imom idora masjidga imom bilan so'zlashdim. Bu imom men de Indoneziyada shu islom dinida Qur'on doktorlikni olib kelgan odam bu. Bu odamning tadqiqoti Qur'on, nima hadis emas. Qur'on balki bu hukmni ishiltib bir odamning harakatining to'liq va tafsiliy xotirasini yetkazadigan bo'lishi mumkin. Tarjimada atomning ig'irligi degan jumlani qo'llanishi Qur'onning ma'nosini zamonaviy ilm fan bilimlari orqali qandoq tushundiganligining bir misoli. Uyg'urcha lug'atda va inglizchada atom deganni Uyg'urcha lug'atga kirsanglar atom ham zarra deb ataydi ekan. To'g'rimi? Shunga bu yerga zarra, atom degan narsa va Qur'on tunji qadim atomdan kichik narsa bor degan narsani o'ttirib qo'ygan. Mana endi 23-chi mushu o'qiyotgan yer yomg'ir bilan yer tavrashning munosabatini Qur'onda ko'rsatgan. 1987-yili Xidru bilimi, Xidru sismi, Uyg'urcha Xidru seismicity deydi ekan. Bu bir
gidrolog yer tevreş, suning besimida bo'lgan yer tevreş degan gapda degan bir uqum ilm fan sohasida tunji o'ttirib qo'ydi. 1987 yil, men Amerika kelgan yilga shu yili tunji uqum qo'ydi. Bu fanning aytishicha, bu hozir rasmiy bir cho'ng ilm fanga aylandi. Bu fanning aytishicha yomg'ir miqdorining o'zgarishi yer tevrashni keltirib chiqishi mumkin. Chunki qattiq yomg'ir bo'libmi qorning erishidan hosil bo'lgan suv yer qatlamlarining qovoq tushib besimini oshirib yetdi. Bu yer tevrashni keltirib chiqishi mumkin deganda buni 1987 yili yozgan hozir bu universitetlarda rasmiy bir kashfga bu tunji qo'ygan. Rasm 9'a ekilinga bu to'g'riliq Qur'onda mandaq degan. Bu yerda mana tarjimasida, mana Qur'on tarjimasida mening tarjimam sal o'xshamaydi. Men avval Qur'onning tarjimasini o'qib beray. Men Uyg'urcha ma kitobning tarjimasini o'qib beray. Bu 41 sura 39-oyat. Bamu Allah'ның birligi ve kudretini ko'rsatadigan alametleridir. Bu mu Allah'ның birligini ve kudretini ko'rsatadigan alametleridir ki sen sezimni qaqas ko'rsan, ziminni qaqas ko'rsan, onunğa yağmur yağdırgan vaqtimizda zimin kötürüldü ve kötürüldü ve küpişidi. Şüphesiz ki ziminni tırıldırgan zat ölüklerini elbette tırıldırgıcıdır. O hakikaten her narsige qadirdir. Men bir narsani mening tarjimam inglizcha bilan qildim. Inglizchada bu yerda kuviya debdi. Bu tavrash degan gap. Masalan, men bu yerni tarjima qilsam, uning alomatlari yerning jimjit turganligini ko'rsatadi. Ammo biz uningga yomg'ir yog'dirganda tavrinadi va o'sidi. Men inglizchadan tarjima qilsam, Uyg'urchada kötürülüdü, küpişidu deb optima Uyg'urcha lug'atda. Men küpişi buni men o gapni men tarjima qilsam inglizchada tavrinidu va usudu degan. Men arabchani yaxshi bildigan Turkiyada ulamolar jiqqu shular ashni o'qib beqinglar. Ma tavrin degan. Men ishqib yer ko'psimi tushsimi o tavraydi-ku yer. Va Qur'onda shu bu oyat yomg'irning yer tavrash akil deganligini tunja bayon qilgan. Endi rasm 10'ga ekilinga, rasm 10'ga. Bu eng oxirgi bir so'g'i da mening buni 10'ga. He. Ben mush ilm fanlarni mushlan topganda mush to'g'riliq endi mush ommiy bobqida qanday tushundirman deb shunda jiq tirishib ketaman. İlim fanning tadqiqoti bu yaqinqi tadqiqotlarni da'vatim men ama 50-60 ishchiliki. İlim fanning tadqiqoti va tajribasi bizga shuni oshkorladi. Sezim tuyg'usi, bunda ursak sezim chimsa og'riydi bu sezim tuyg'usi. Sezim tuyg'usi go'sh yoki minga bilan cheklanib qolmasdan, amaliyotda uning bilan cheklanmaydi. Balki terining har qaysi qatlamlarida mavjud. Sezgi nervlar ve hareket nervlar teri ichida tarqalgan. Ularning nerva uchi va maxsus qobul lig'uchisi sirtdan kelgan qushning qobul qutisi terining postida teri va teri osti qurilmalarida keng tarqaldi. Bu yenidik 50-60 yil bo'lmagan ta'sirjumonlar buni bilmaydi. O her xil ichki ve tashqi g'idiqlashni sezidi, her xil sezimlarni paydo qiladi va mos keladigan nerva reflekslarni, aks ettirishlarni qo'zg'atadi, badanning sog'lomligini qo'g'daydi. Agar bir odamning butun masalan terisini iplab qo'ysangiz, butun terisini iplab go'shlab qo'ysangiz, bu odamga pichoq birim sanchsangiz og'rimaydi, odam bilmaydi, hech nima sezmaydi. Yani bu to'g'riliq Qur'onda tuandikcha tushundirgan. Mana shubhasizki bizning oyatlarimizni
inkar qilganlarni do'zaxda kirgizimiz. Ularning terilarini pishib tugigan chog'da, ularning terilari pishib tugigan chog'da azobni titish uchun o'rniga boshqa teri yangushlaymiz. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Va tunji qatam qara, do'zaxda kuyib terang tukkan vaqtingda, vaqtda sen kuyib og'rimaydi odam. Sening og'riqingni davomlashtirish uchun terangni asliga akildirik. Mada ajoyib da'vatdir. Bu oyat bo'lsa bir ilmiy mo'jiza. Zamonaviy ilm-fan teridagi og'riq repetitor, repetitor degan hamda Uyg'urcha repetitor deydi, ilaqa og'riqlarni sirtning ta'sirini qabul qiluvchi. Terining ichi teri va terining sirtida o'rin olgan degan yakunni 1400 yil ilgari ko'rsatib bergan. Buni biz bilganimiz 40 yil bo'ldi. Zamonaviy tadqiqotning aytishicha, agar yangi teri shakllanmasa, og'riq sezimi to'xtab qoladi. Buni og'riqning zarur sharti qilib o'ttirga qo'ygan. Teri bo'lmasa bizda og'riq bo'lmaydi, sezlik bo'lmaydi, g'idiq bo'lmaydi, hech bir o'lik odamga o'xshaymiz. Hamma terimiz ilvasmi o'limiz. Bu oyatning terining qayta almashtirishiga mos keladigan bo'lib, bu oyatning terining qayta almashtirilishiga mos keladigan bo'lib, uda azob uqubat kafalat qiladiganligini ko'rgan. Terimizdan do'zax bu oyatlarni terimiz ko'p tukkan zaman yangi terini qilib turibdi, bu og'riq tugmaydi ekan. Buningga shuncha og'riq kafalat qildi ekan. Mana bu intayin cho'ng mo'jiza bu. Men 1 sekund vaqt bering. Men 1 sekund. Mana şunun bilan 2025-yili men o'qigan Qur'ondagi ilm-fan va mo'jizalar bayqashlarim mushun bilan oyoqlashdi. Men oxiri, ya'ni shu ilm-fan bilan din, shu nurg'un ziyolilar ilm-fan bilan dinni ziddiyatlashtirib oldi. Bu ikkisi ziddiyat emas. Bu nima uchun ziddiyat emasligini men bir necha bo'limga bo'ldim. Tuanda so'zlab o'tib ketay. Shu men Hammanglarning shu oylik bir inimiz bir tanqidiy fikrni qo'yibdi-ki, shuning bilan bir muncha nim qildim. Nayt yaxshi tanqidiy bir-biriga qarshi tanqidiy fikr qilishni o'rganaylik Uyg'urlar, ha? Uyg'urlar sal bir odam o'zining fikriga o'xshamaslar, uningdan voz kechadigan ahvol bizda yo'q. Anglamaydigan nima qilsa, gaylama shu to'ranga chiqib, Mavlanka bu hadis inkorchilarning to'riga nima chiqsa, o'po deb so'zlaydiganlarmi bor. Ular chiqdi, ular o'zining fikri. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir odamni sen mandaq gap qilsang bo'lmaydi demagan, faqat o'zining fikrini haqqa qo'yib qo'ygan. Alloh va uningga sen o'zingning shu Allohning uchurini yetkazsang bo'ldi degan haq bilan takollashmagan, payg'ambarlarning birisi haq bilan takollashmagan, faqat Allohning uchurini yetkazgan. Uçur deb aldım ya adamni atalg'ibdi. Shuning uchun bir inimizning bir fikri bo'libdi-ki, men suyundim. Shuning oldimda bir muncha bir fikri meni bir 3 kunlik tadqiqotga, yer sharining tavrashimizga 3 kunlik kitob o'qishimga majburladi. Sebep bo'ldi. Masalan, ilm-fan nima uchun Xudoni inkor qilolmaydi? Hozir nurg'ullar ilm-fan Xudoni inkor qildi. Birinchi ilm-fanning cheklimasi bor. Masalan, ilm-fan tabiiy dunyoni tushunishdagi kuchli qurol. Ammo uning cheklimasi bor ilm-fan. Ilm-fan koinotning qandoq ekanligini tushuntirib beradi. Masalan, koinot degan yulduz sistem hamma narsani tushuntirib beradi. Ammo doim nimishqani hal qila olmaydi. Nimishqa mushta bo'lgan javob berolmaydi. Masalan, fizika modda va energiyani boshquradigan qurollarni tasvirlab beradi. Masalan, Albert Einsteinga yetib qo'ydim. Ma formulasi.
eng dunyodagi dongliq, to'g'rimi? Energiya mas bilan nurning kvadratining energiya nimaga teng desangiz, mas bilan nurning kvadratining ko'paytirishiga teng. Atom bomba mushundan kelib chiqqan. Biz iliqi ishimiz burun suhbat qilganda iliqi dunyoni o'zgartgan 20 formulada men bunu so'zlab o'tgan ularning hammasi yo'qolib ketdi-ku irqda. Masalan, mushu formula. Lekin bu masalan mushu ilm, masalan fizika va energiya boshquradigan qonunlar tasvirlab berilgan ilm fan. Masalan mana Albert Einstein dedi, mana energiya, mas va qudratning munosabati mushu formula deb ko'rsatib berdi. Nimishqa bu formula paydo bo'lgan? Bu nimishqa bularning munosabati mushunda? Bunga javob berolmaydi. Şu aşka bahanasını tapalaydı. Onun kelip çıkan sebebini tapanmaydı. Fizik formülansın orta mektepte okuyan nurgun fizik formülan, Newton'larını okudunlar. Newton'lar muşut uğlar fizik formülan nimdeydi olsa muşut dünyada bu hareketler muş arkalı hareketlinde o değil. Nim için de hareketlinde ilim pen bunu kılamaydı. Ama bu kanunların zadi nime için mevcut işkenliğini toluk düşündürüp birelemeydi. İkinci Masalan yana kainat nazariyasi dastlabki olamni tasvirlab bera oladi. Hozir kainat nazariyasi noytaq. Olam masalan 13,6 milliard yil ilgari bo'lgan deydi. Ammo nima uchun olamning borligini zodi tushuntirib berolmaydi. Demak, maqsad man ve ma'no va mavjudlikqa munosabatli savol, tajriba, tadqiqot doirasiga olib, masalan, demak, maqsad bir ishlarning maqsadi nimishqa fizik formula mushta bo'ldi, nimishqa uch buling bo'lsa mandaq bo'ladi degan narsa ma'nosi va mavjudligi bu formulalarninki munosabatli savollar, tajriba, tadqiqoti doirasidan olib ketadi. Falsafa yoki ilohiyat tadqiqotni talab qilishi mumkin. Men men ilohiyat dedim, hem islom din deb olmadim. Buni butun barliq dinlarni ko'rsatadi, ha? Ilohiyat to'g'ri. Ikkinchi, ikkinchisi esa ilmiy tekshirishning xarakteri. Bu xarakterimi bizning masalanga ilm fan usuli bo'lsa qiyos qilish. Ikkinchisi ilm fan usuli bo'lsa qiyos qilish, tajriba qilish va tuzatish jarayoni. İlim fen degan avval mushtaq bo'larmi deb xalqlar birimdan faraz qiladi. Masalan, A'ning qo'yliq 3 bo'lindi, A'ning kvadrati bilan B'ning kvadratini qo'shsa, C'ning kvadrati. Bunda nurg'un misollar qilib, ashundaq ashuni faraz qilib, endi uni isbotlaydi. Faraz qiladi, tajriba qiladi, tuzatishga axir ilm fanning bu takrorlanish xarakteri ilm fan nazariyasining hamisha yangi dalil isbotlarga asos o'zgarib turganini ko'rsatadi. To'g'rimi? Bizning nurg'un narsalar dunyo tunishlari, masalan, tortish kuchiga bo'lgan tunishimiz vaqt o'tishiga ergishib taraqqiy qildi. Masalan, hozir dunyoda eng cho'ng narsa biri tortish kuchi. O'rta maktabda o'qigan deymizlarmi? O'rta maktab Newtonning tortish kuchi degan narsani o'rta maktabda o'rgansizlar moddalarni. Newtondan burun masalan, Newtondan burun Galileo o'tir nazariyasi qo'ygan. Har qanday narsa masalan mevlar shoxdan uzilsa cho'qim yerga tushib ketadi. Bir narsani osmonga otsang cho'qim yerga tushadi. Buni Galileo qo'ygan. Keyin Newton qo'yganda Newton olmaning pokul tushganini qarab, u bir savol qo'ydi. U savolni dunyo insonlar tarixidagi eng ulug' savol deb taslaydi. Newton deydi, olma üzülsü-go yerga tushgan oy nimishga tushib ketmaydi deydi. O masalan o Newtonning ko'z qarata masalan olmaning uzilgan vaqtini ashad qattiq qilib nimani olmaning shiqin tat evasangiz olmami oyga o'xshash bo'shliqdagi bir modda. Oy nimishga tushib ketmaydi deganni qo'yib, endi tajriba qiladi bu. Tajribada dunyodagi eng egil tog'ning to'piga chiqib zambirak otadi. Zambirak atsa zambirak 1 kilometr bo'lgandan keyin tushadi. Zambirakning qanchalik nima uzunga menishi uni ishtirish kuchiga tayinli. Endi Newton xiyolida agar men uni zambirakni otman ishtirish kuchini dor orqali texnik kuchaysam 10 kilometrga tushadi. 100 kilometrga tushadi. Ashni masalanga
Newton'un deydigini aşını yeterli iştiriş gücü olsa zemberek ok düşmeymiş işte peyqirap gelip benim beşimden kayniga tegidi o deydi. Şunun bilan nimaga mushtaq bo'ladi deganni tadqiq qilish orqali bu tortish kuch nazariyasini Newton 3 qonunni tasvirlab chiqadi. Isbotlab chiqib endi shu davrlarda Newtonning 3 qonuni Xudoning borligini isbotladi deb e'lon qilindi. Shu 3 qonunni shu davrda Xudoning mavjudligini isbotlagan deydi. Lekin Einstein o shu nima Newton'unkida bu mundaq oy mushta piqraydi, chunki yer sharining uningga tortish kuchi bor. Uni yer shari tortib turdi. Endi bu darrov uningda oyda bir ishtiglik bor. Yer shari uchib ketmaydigan qudratli ishtiglik bor. U piqirib turdi. Yer shari tortib turdi. Shunga zambirak o'qidek uchib ketmaydi degan. Keyin Albert Einstein kelganda bu tortish kuchi degan narsa mavjud emas. Aslida dunyoda yo'q. Dünya degan bir yo'g'on to'r. Masalan, yo'g'on bir raqni ishkimiz tutib tursak, o'ttirga bir yo'g'on toshni qo'yib qo'ysak, raq ichiga tushadi, to'g'rimi? Ko't oldingiz akalarlamisiz? Ishkimiz yo'g'on raqni o'ttirga tushadi. Masalan, mushta tutib turganda atrofida nurg'un bir necha olma toshlarni qo'yib qo'ysak, o'ttirga qo'yib qo'ysak, yer shari manda tushgan zaman toshlarni ashnaqa agishib tushadi. Agishib tushadi. Shu nima Albert Einstein bu Newton nima ma quyosh mushta o'tdagandan keyin bo'shliq bu Albertsteinning ko'zida bir ketgan bir mundaqli bir parcha raq ketgan bepoyon raq. Bu yulduzlar bu raqlarning o'ttirida o'rin oldi. Quyosh raqning tubiga manda tushdi, tushgandan ozgal bo'lgandan keyin Mars bo'lsin, quyoshninki doiraligi, Latinning doiraligi bo'lganligini atrof qildi. Endi buni chunqurlab so'zlab ketmay, ashini qildi. Undan keyin vaqtnimi, masalan, ilm fanda vaqtmi o'zgaradi. Masalan, Newtonning davrida vaqt degan shu mutlaq o'zgarmaydi, o'xshashil turdi. Albertstein kelganda vaqt o'zgarib turdi. Masalan, men o'ttirma oldimga bir soatni qo'yib qo'ysam, sizning oldingiz bir soat, mening oldimga soat bo'lsa, bu soatning menish o'xshamaydi. Men o'rnimni qo'ysam, soatning menish o'zgardi. Hozir bir yeni matematik formula ishlab chiqdi. Odam 60 yosh kirganda, 70 yosh kirganda soatning tezligi o'xshamaydi. Uni hisoblaydigan formulasini ishlab chiqdi. Bu nazariya o'ttirga chiqqanda hech kim qabul qilolmadi. Şu vaqtda Germaniyada 100 olim, indon olim xat yozib, Albert Einsteinning bu bir yolg'on gap deb maqol yozgan. Hozir tarix buni isbotlab chiqdi, butunlay bo'ldiganligini chiqdi. Bu mana vaqtmi o'zgarishchan mushlarni hammani qabul qildigan bo'ldi. Shunga ilm fan mutlaq haqiqatni talab va tashabbus qila olmaydi. O'zgarib turdi. Bular yana o'zgarandi uqmaydi. Bu ma'naviy e'tiqodni o'z ichiga olgan boshqa shakldagi tushunishlarga yo'l ochadi. Bunu gayb bir narsalarni biz ilm fan bilan tadqiq qilib, ular hodisalarni o'qimaymiz, lekin nimish unda bo'lganligini ilm fan buni biz diniy jihatdan bilamiz. 3-chi ilm fan nima uchun dinni inkor qilolmaydi? 3-chi e'tiqod bilan yaxshi bo'ldi, toz yaxshi tushdi. 3-chi e'tiqod bilan aqlning moslashish jonligi. E'tiqod bilan aql, ilm fan moslasha oladi. E'tiqod bilan aql tang mavjud bo'lib tura oladi. Endi men aql deganim men butun ilm fan hamma insonlarningki haqiqat asosan qilgan bilimini deyapman. Tarixdagi nurg'un olim va mutafakkurlar ilm fan taraqqiyotiga ko'rinarli to'kpa qo'shish bilan billa diniy e'tiqodni saqlab kelgan. Masalan, oldingichili BDT'ninki tizimida dunyoda hozir tarix qilgan 300 eng munavvar olimning ichida Xudoga ishonmaydigan 22. Xudoga cho'qinish eng oxiri shu Xudo deb ketganlar 242. Masalan, Newton, Einstein, shu Volt, to'klanqa mushlar hammasi Xudoga Xudoga ishonib o'tib ketganlar, Xudo deb o'tib ketganlar. Albert Einstein ilm bilan taqvodorlik o'ttirsida ziddiyat boqmagan. Uning o'ttirida ziddiyat yo'q degan. Masalan, Qur'on e'tiqodchilarni bilim va aql izlashga ilhomlantirdi. Bu ilohiylikni tushunishda har ikkisi
Her ikkisi de intayın mühim ekanligini to'g'ri tushundi. Shuning uchun bu ilm fan hech qachon dinni itqol qilmaydi, bu bir-biri bilan moslashadi, bir-birini tushundiradi. To'rtinchi, endi nurg'un masalanga to'rtinchi izdolashning roli. Uni xatlarni tushundirishi, ilmiy bayqash va diniy tekstlarning, yozmalarning izohati har xil bo'ladi. Bir xil narsaga o'xshamagan odamlar o'xshama tushuncha berdi. Xato tushunish yoki haddidan ziyoda adabiy tushundirish ilm bilan din o'rtasidagi ziddiyatni keltirib chiqadi. Gayla bilmay, ve mişe otlasam gay ziyallı var, muşmuşta kız Kur'an'da onda diyen bu, muşmuşunu düşünelim de her xil ilki özünün kiçik üvağın bilim bile ile Kur'anlar her xil nim kılıp otur ziddiyet keltirip çıkıyor. Bu ziddiyetten saklanış için metafor manisi bir nesnenin yoşurun manisi ve asasi prensiplerini külde tutup her iki sani inçke düşünüş gerek. Mesela ilim pen tekşürüş, küzütüş, delilleş ve tüzütüşni aldığınki orunga koydu. İlim pen tekşürdü, küzütüdü, delillaydı, ispatlaydı ve özününki delilleşi hata olsa kimkiler tüzütüdü ya tüzütüdü. Bu ilim penin terakkiyatı. Aldın koyup tecrübe delilleri şundakla ilim hakikatinin vakitlik karakterini tekitleydi. Din köz qaraşlar veyiga tayinib haqiqatni mutlaq ve o'zgarmas deb o'ttirib qo'ydi. Masalan, bu nima desek, Qur'on menga o'zgarmaydi. Bu ikki ishda bo'lmasak biz masalan musulmonsa musulmon, Qur'on menga o'zmaydi. Payg'ambar bo'lgandan zot xato gap qilib boqmagan. Ağaç payg'ambar mening oldimdan faqatla hakikatli chiqadi degan. Bu endi bir musulmon bo'lgan desa, bu ikkisi qat'iy ishinde mutlaq bo'ladi bular. Masalan, 5. Koinotning murakkabligi. Koinot 5. Bu mu ilim ben dinni inkar qilolmaydiganligining bir ko'rinarlik nuqtasi. Koinotning murakkabligi va tartibi uning irodlik loyilashdan kelib chiqqanligini isbotlaydi. Buni hozir yaqinda olimlar koinotning mushu hamma sonlarini mushtaq qilib, bu bir odam birsi oldida ola loyilmasa bunda inch bo'lmaydi deydi. Masalan, yer sharini deyli. Yer shar masalan keyniga bir azroqli chekinsa, muzlab to'nglab o'lib qolmasamiz. Muz aynı ketadi. Salla oldiga quyoshga salla yiqilsa kuyib ketamiz. Shunda biz zil inch o'rinlashtirganda, masalan, oymi biz yer sharidan salla yig'loqlab ketsa, butun suvlar o'lib ko'lga aynib ketadi. Yer shariga salla yiqilsa, yer sharini do'lqin suvlar bitib ketadi. Mana bularga intayin zich inçke uğurlaştırgan, şunaşka alimler, 90% dünyadaki alimler bu kainatni bir kudretli kuş yaratkan degan anga ortak geldi. Kainat içinde tekşürüş ve onun tanpunluğunu mulayeze kılsak, yer şardaki hayatka bulgan iniq şartlar tesadüfi yüz bergendek emas. Bu murakkablikni yaratquchi yoki texmi yuqori aql mavjud degan hukm mos keladi. Hozir buni endi biz Xudo yaratdi deymiz, olimlar bildimmish bir uzun qudratli kuch bor deydi. Masalan, cho'ng portlash. Hozir dunyo bir koinotni cho'ng portlashdan keldi deymiz. 13,8 milyar yil 13,6 milyar yil burunda koinot dastlabki holati oddiy edi. Amma moddalarning yengilishi, samanyolu ve yulduzlarning shakllanishi orqali murakkab sistemga taraqqiy qildi. Dastlabda gumni portlagan bir narsa. Uniki asta qilib oldingi suhbatda men koinotning qanday taraqqiga butun jarayonni rasm orqali ko'rsatgan shu ikkinchi suhbat qarsanglar bo'ldi. Ilm fan koinotning cho'ng portlashdan kelganligini aytib beralaydi. Lekin cho'ng portlash qanday paydo bo'lgan va cho'ng portlashdan burun qanday ahvol haqida javob berolmaydi. Cho'ng portlash bo'ldi deydi, lekin uni oldin nima bor?
Yani çok partlaştım burada nimbat diye. Kandak mevcut onun ilim ben hazırlık cevap veremeydi. Şimdi ilim ben kainatın mürekkepligi bulsa maddelerinin fiziklik kanunlarının tesirde üzlügiden teşkillenişten kelip çıkanlıkını bunun arkalık hayatının şekillenişini ve başka mürekkep kurumlarının barlıkka kelgenligi toğrusunda kısmen düşünce bereleydi. Lekin fiziklik kanunlar qandaq barlıqqa kelgenligi toğrusunda düşünce berelmeydi. Mesela ben dedim Albus'tanın iyi en bile senin kuadrati o toğırlıkmış nurgun Newton kanunlar o kanunlar nime aşını tapalaydı nimiş kandak o ottur madla otturda nimiş için onda kanun bağlılığını bilenmeydi. Ne bu? Bu ne? Fizika formüllerinin hemmesi mi şey? Anda altıncısı ilim pen teknik ilim pen dinni inkar kılamasının altıncısı yakında hazır dünyada en kızık kesme birisi kuantum mekanikisi. Kuantum mekanikisi. Kainatның atomidan kichik cisimlar bilan qandaq ishlaydiganligini tushuntirib berdi. Bu kuantum fizika degan. Bu to'g'riliq so'zlak rasmiy bir dars olsak yaxshi tushuntirib qo'ya olmayman. Kuantum fizik, gay vaqt buni kuantum mekanika, gayda kuantum fizik yoki kuantum nazariyasi deb ataydi. Bu uch yilda o'xshash bir narsani deb atadi. Uch yil atalg'ini anglab qolsanglar o'xshash narsa atadi. Mexanika fizikining bir qismi bo'lib bu ishlarning qandoq harakatlanadiganligini tushuntirdi. Kuanti latin tilida qanchalik degan ma'noni bildi. Kuanti degan gapni qanchalik degan. Kuanti energiya eng kichik yoki miqdori eng oz energiya bo'ldi. Kuantum mexanikasi bu energiyaning qandoq harakatlanganligini tasvirlaydi, lekin o hareketler nima uchun shundoq harakatlandi deganni kuantum fizikasi jasab berolmaydi. Uni dindan tushunadi. Yettinchi, axloq. Masalan biz axloq deymiz, sahobiyalarning birisi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda butun Qur'onni bir so'z bilan ifodalab berishni deganda axloq debdi. Ilm fan tabiiy dunyo haqida bilim berdi, ammo axloq qimmatini belgilolmaydi. Ilm fan axloq bilan munosabat yo'q. Axloq ramkisi hamisha din yoki falsafa an'anasidan kelgan bo'lib, ma'naviyatning insonlarning harakati va tadbir belgilashga yetakchilik qilishda muhim rol o'ynaydiganligini ko'rsatib berdi. Bizning harakatimiz kunimiz axloq bilan keldi. Bu ilm fan bilan emas. Misali ilm fan atomning parchalanishi zo'r miqdorda energiya qo'yib berdiganligini tushuntirib beradi. Atom bomba bo'ldiganligini beradi. Lekin bundaq energiya orqali atom bombani yasab zo'r miqdordagi odam o'ldirish to'g'rimi yoki xatomi? Bu to'g'riliq qaror chiqarolmaydi ilm fan. Bunda qaror ilm fan emas, axloq masalasi. Ilm fan insonlarni bilim ve iqtidor bilan ta'minlaydi, ammo insoniyatga bu qo'llanishchan programlarning qaysini qo'llashini kerakligini aytib berolmaydi. Bir narsani qilayotgan ishimizni to'g'ri xatolikqa berolmaydi. Men bu atom degan yomon narsa. Men oldin kuni 10 kun burun yerda bir yilqi Tayvanliklar ochgan bir Xitoy supermarket cho'ng magazin bor. Aşağı o'tgan shu yerga kirib qoldim. U yerga kirib qoldimda bu Tayvanliklar ochgan. Asosan Tayvanliklar emas, Vyetnamliklar ochgan. Aşağı qarasam bizda Sharq Turkistonning chilon va kishmishi bor ekan. Keyin bunda o'qisam, buningga ogohlantirish. Bu rak kasal paydo qilishi mumkin degan bor. Xat yiziqliq. Xitoydan kirganimiz Xitoy mahsuloti deydi, o'sha gap borki, chunki nima unda bo'ldi? Bizning u yerda Xitoylar atom bomba portlatgan. Shu portlatganning ta'siri hozirgacha bizning o'smirliklarda bor, biz Uyg'urlar yapchon bo'lyapmiz. 8. Mavjudiyatchilikning ma'nosini izlash. Ilm fan tabiiy hodisalarni tushuntirib beralaydigan bo'lsa-mu, nurg'un kishilar izlayotgan mavjudiyatchilik javoblarni ta'minlayolmaydi.
bu mevcudiyetning shu dunyoda bor narsalar ma'nisi izlash kishilarni doim diniy yoki ma'naviy e'tiqodga ilib boradi. Bu ilmiy tushunish bilan tang mavjud bo'lib tura oladi. İlim bularni nima qildi? Mavjudiyatlarning qonunini izlaydi, lekin bu mavjudiyatlarning nima ish ashundaq mavjudlik bo'lganligini dallamaydi. Masalan, ilm fan qattiqlik yoki o'g'ir qotillik yoki o'g'irlik Mesela ilimpen katillik, tilim kelmey getmek, yoki o'g'rilik qatorliq hareketlerinin aslida razi yoki xato ekanligini isbotlanmaydi. Ilimpen bunu isbotlanmaydi. Bular axloqiy hukmlar, tajriba xarakterlik bayqash emas. Bunu bizlar hamma dinda deydi, to'g'rimi? Odam o'ldirsa bo'lmaydi, o'g'irlasan bo'lmaydi. Bular dindan kelgan. Amaliyotda hozir qonunlarmi nurg'un dindan kelgan qonunlar. Dastlabda dindan taraqqi. 9-chi anti-azmning cheklimisi. Xudosizlik. Hozir Uyg'urlarda xudosizlik ko'payyapti. Bizning mishadan bir necha laba Mesela Amerika'da ochiqda men Xudoga ishonmayman, Qur'onga ishonmayman degan Uyg'urlar bor. Aslan shunda o'qigan bolalar o ishonmayman deb ochiqla deydi ular. O Uyg'urlar buni endi kasbiy tilda bu anti-izm deydi. Anti-izmda atheist deydi. Biz ba'zi anti-izmchilar ilm-fan Tangrining yo'qligini isbotlaydi deb qaraydi. Bu Uyg'urlarning bor bu. Bu xil keskin antiizmning dunyo qarshi cheklik bo'ladi. Chunki u ilm-fan orqali javob berolmaydigan mavjudlikqa munosabatli chunqur savollarga sal qaraydi. Ilm tekshirish va ma'naviy izlanishni o'z ichiga olgan texmo keng tushunish mumkinchiligini izlanishga kerak, buni izlash kerak. Masalan, Tangri mavjudmi? Cho'ng portlashdan ilgari nima ishlar bor? Kainat nima uchun fizika qonun bilan harakatlanadi? Bu harakatni isbotlab berolmaydi. Ya, ilm-fan bu harakatni fizik formula orqali tushundirdi, lekin nima bu harakatlar bo'lganini ilm-fan gap beradi. Shuning uchun o xudosizliklar bularning bilimi cheklik. Chunki bu xudosizlik inglizchada atheist deydi. Chunki Amerikada hozir 25% odam xudosizlik ketdi. Bularning dinini qalayotgan bo'lgandan keyin hozir chiqishida shiddatga ko'payapti. Va oldingi yillarda Norvegiya, Norvegiya, Gollandiya, bir yerlar munosabatlarning davlatlarning orasida xristianlar dinga ishonmayotgan-ku Gollandiyada. Boshqa eng oxirgi bir so'zlarga ilm bilan dinning munosabati haqida o'ylab izlanish aktiv natijalarni keltirib chiqadi. İlim-fanning cheklanisi e'tiqod bilan aqlning moslashishchanligi va ularning ma'nisini izlanish orqali ilmiy tushunish va ma'naviy e'tiqodning mos holda tang mavjud bo'lib tura oladiganligini ko'rsatadi. Shuning uchun bu kechki dinga cho'kiliblar, ilm-fanni rad qiladigan, ishonmaydigan ishlar yo'qotayli. Ziyonlar Sen kichkina bilim o'qib, Xudoga javob savol qo'yadigan, dinsiz bo'ladigan ishlarni oldi. O do'zax yo'lga cheklaydi. Bu dunyoda eng ulug' olimlarning hammasi din olimlar. Men mushuning bilan, masalan, bu 2025-yili men o'qigandan keyin natijalar. Shu Qur'onni o'qib qolgan, men 2026-yili bir yil o'qigan jarayonda, Qur'on o'qigan jarayonda bir necha narsalarga yana diqqat qildim. Qiziqadiganlar tadqiq qilinglar. Mushni tadqiq qilish jarayonida mush Qur'onni emas, ham ilm-fan har ikkisidan nurg'un narsalar o'rganib ketishlar. Masalan, sura 75 9-oyatda oy tutgan oyatda to'xtanglar. 9-oyatda eng oxiri oy bilan kun birlashib ketadiganligini aytgan. Bu hozir ilm-fandimi shundoq deyapti. Buni tadqiq qilinglar, qiziqadiganlar. Masalan, 81-oyat 1-surada 81-sura 1-oyatda kun dukduglik emas degan. Bularni. Masalan, undan keyin Qur'on 81
sura 3-oyatda eng oxiri tog'larni tub tuzilib ketadi degan. Bu hozir ilm fanlarda bor. Yana bir shunday qilsa, masalan 99-sura 1 va 2-oyatda yer tevraganda butun tog'larning qanchalik uchib par o'kitigan to'g'riliq degan. Mana mushtalar xili jiq. Masalan butun masalanga 81-sura 6-oyatda butun dengizlar eng oxiri o'tga aylanib ketadigan. Bular hozir ilm fan tag'ida borgan sari buni aniqlayapti. Chunki yer dengizning osti butunlay vulqon bilan to'shib tashqan ekan. Mana mushundaq narsalar hammasi xili bor. Mashlarni tadqiq qilsanglar nurg'un bir narsani o'rganib ketisizlar. Mush bir narsani tadqiq qilish uchun kitob o'qiysizlar, o'rgansizlar, Qur'onga bo'lgan tushunchalar nihoyat cho'ng bo'ladi. Shuning bilan mening bugungi bo'lgan bu suhbatim bu yerda oyoqlashdi fikrimiz. Bu ixcham bo'pti. Shoxniyog'iligi biroz uzun. Kun kechki bu bo'libdi. Yaxshi bo'ldi. Bu yer tevrashga aloqador burungi tushunishimizga yana bir narsa qo'shilyapti hozir. Tevrashninki ikki xil bo'lganligini, tog'larga ishorat qilingan tevrash bilan Yerlik ve umumi. Yerlik tevraş Gollandiya ya umumi yerninki şekillenişi ikki xilda. Qur'on davatdan umumi. Qur'onda ishorat qilinganning nima ekanligini bugungi tushuntirishimizda boshqacha bo'ldi hozir. Burun paqatmabdiq, hammasini bijdabdiq. Paqat ekan. Bu yaxshi bo'libdi. Ajrli bo'lasiz, yaxshi bo'ldi. Bo'ldi mushta. Ama ma'lum o'rganish bir janda men mushta deyman, musha har birini tadqiq uchun aşı to'g'riliq bir yer tevrash bo'lsa, shu yerga to'g'riliq kitob o'qib, material o'qib, ularni kichiklatib, rasmlarini ilib, ularni tuzlab, endi bir ommiy bab tilda tushundirman deb uni qilish bu bir jarayon, lekin nurg'un o'rganish jarayon. O'rganish jarayon. Ma resimdagi en qattiq posti degani ma o'ng tarafdan ikkinchisi ma tashkil bo'lgan. Bak o'ng tarafdan isaq eng kichigida. O'ng 5 rasm qo'ya, 5 bor to'g'rimi? 4-inchisi, 5-inchisi 1. Bir deb hisoblaydi, hisoblaganda ma xaritida. Endi uni texnik tadqiqot qilish uchun ana bunda ayirib chiqarib qo'ygan. Ashla eng qattiq. Ma qizilmi intayin qattiq. Hozirlar seriqqa ancha-muncha o'tadigan bo'ldi. Şulaşka neft köpüyüyordu. Burun degan postida seriqning topida neft, shularga neftlarni izlatdi. 20 kilo, 30 kilo, 100 kilometr manchik cho'nqur. Hozir 1000 kilometr cho'nqurlab tushadigan bo'lib ketdi, teshlaydigan bo'ldi. Unda bo'lganki, hozir tadqiqotni qilishcha bu neft texi bir hozir chiqargan neftlar bu bunda qarsangiz, bunda bir ko'ldan bir chelak suvni olibdi. Onun içinde nefis hozir neredeyse 3000 yil yetadi deydi. Endi bu yer sharininki misalən kavob saqlagandek biz tug'an yerdan teshib yana bir tarafidan chiqarilmaydi ekanda. Ya chiqarilmaydi. Yer sharidan u chiqarilmasligini masalan bek chunqurligidan deb o'ylaydik. Hozir gapdan qaragan chog'da ama tashkil olmagan qavatga kelgan chog'da to'xtab qoldi ekanda. Hozirgacha ishlangan hech qayerda olmaz. Eng qattiqlar go'kargo hozir teshilgan. Shu narsalarmi masalan ikkinchi qatlam sal bo'lgan ashak bo'lgan ufurab ketadi. Hozir uningda qattiq narsa ishlab chiqolmadi. Yer sharidan bu ishlar teshib u yoqqa aşağı masalan yer sharidan masalan teshib bir yer bo'lganda yer shari 3-chi qizil yer qolganda har qanday narsa erib ketadi. Bu yer bo'lgan 5000 gradusda yetadi emasmi? Har qanday narsa erib ketadi. Har qanday narsa erib ketadi. Shu olimlar ashad teshib o'tni chiqsaq deydiganlar bor, ashdan tadqiq qilganlar. Yer sharini kuydirib tugitib keyin ashda qilganlar bor. Yer shari uni u yerga nim qilaman qatlamlarini ko'z qilib qo'ydim. Ama tushunishli bo'lsin deb. Tamam. Shunaqa 3-sonmisha qadar bo'libdi unda hozir. Tugidi endi bu to'g'riliq tugidi. Men sizga burun 2 yilmi 3 yil burun o'sha yer Sharq Turkistondagi boyliq to'g'riliq so'zlaganda
Siz şu anda bir soru. Muş yer bizning Sharq Turkistonning boyligi to'g'riliq bir mında tafsili suhbat qilsaq degandingiz, tayyorlab qo'ydim. Ha, yaxshi. Bilimga bilib, biri Sharq Turkistonning tabiiy chiqadigan mollari, nimasi tog' dengiz hammasidan asosiyat tayyorlab qo'ydim. Xudoyim ko'rsa, uni tayyorlashga vaqt ketdi, chunki qildigan ishlar. Hozir asosiyatni 1, 2, 3 deb yetib, uning har biriga to'liq materiallarni tayyorlab, o'rin qo'yib qo'ydim. Endi uni biroz yassamla tuvaldi. 3 yil ketdi, 3 yil burun degandilar. Shu 3 yil yoqqa kallamdan chiqmagan. Tayyorlab qo'ydim. Yani şu anda Sharq Turkistondagi boyliqni bir-birlab ko'rib chiqayli. Yaxshi bo'ldi. Ularda bir-birlab ko'rib chiqayli. Oltin tovoqni ko'tarib olgan qalamda divanga o'xshash biz Xudoyim bergan shunda ulug' bir zaminning undan mahrum qolgan avlodlar ekanmiz. Shu undan voz kechgani bo'lmaydiganligini tushunishimiz uchun o'zimizning shu nimasining qiymatini bilishimiz kerak ekan shu. Şunu yaxshi bo'libdi, ajillik bo'lmaysiz. Mayli eng qisqa Şükür degan bo'ladi degan shu sizningki nimaga temush boshqa ishlarga orliq chiqarib, kitob o'qib, uni to'shib bir-birlab yig'adigan gap bu materiallarni. Masalan, dengiz degizdan qanchalik tog' nada, nimashdan bir-birlab u ostidagi qandoq minerallar bor, u minerallarning nima qimmati bor, qandoq sanoatlar ishlatadi. Mushlarni tayyorlab chiqishga vaqt ketadi. Shu oldin bergan, shu vaqtida qolgan kallamlar. Şu vaqtida qolgan zot ketmagan 3 yil ketdi tayyorlab bo'ldi. Xudoyim buyursa. Ya zaten bu sizning har soatdagi izlanishlaringizga bir grup odam lazım asli. Bijiningizga yana hammaga tam nazar silib ulguryapsiz. Ajillik bo'lg'aysiz, yana sizga odamdan yana nechis bo'lgan bo'lsa, bizga ham yaxshi bo'ladi. Xayr. Hammalarning oilasi bor, turmushi bor, xizmati bor. Ama aşağıdan yana vaqt chiqarib, milletin bir foydalansın deydigan himmet bizni kam bo'lganligi uchun birga u, ikkinchisi o'zi bilib lan bo'ldilar. Böyle haqqa degandan foydasi yo'q degan shaklda o'ylaydigan bir qalbim bor insonlarningki, izlanishchan insonlarning ba'zilarida. Shuning uchun taqdimkorlarimiz biroz ozolab qoldi. Vallahi ben bir neçesinde baktım sözden var Mevlanka unda sözden yani ispadelenmeymiş dedi. Ya ispadeleyse dedim ben bu yengmişi Uygurca yazışga başlaganda ben bu Xitayca yesliden tap Ali mektep Xitayga qo'ymuş Amerika yazışdan başlaganda ingmişde o ularning farqini bilmettim. İbn A'ning farqini bilmettim. Okup gramatmışda okup yürüp ügendim ben ügense çıksan sözlüsen ügense dedim kaç sözlerleydiğen ballaba umum yüzük sözlemişsin mi? Malum özünün kesbide. Hazır işimi nait ciddilişketi Amerika bopma AI'nin tarakkılışı. Nurgun hizmetsiz adamların tasvip edip vardı. Mesela şu aşkı bu rekabet mi nait kur işlevatımız hazır hemmimiz AI'ga ötüp gitti. Mesela ben burun şu her haftada bir kıtım Muşu bütün bankının, idarenin kıldığı şunda murakkab bir doklad çıkarttım. Her hafta bir gün, bir hafta vaktim gitti bir doklad çıkarışka. Adı AI'ni işletsem 10 minut çıkarıp oldu o bütünlay tek meninkiden ne çıkılını aldım kop koydu o AI. AI to'g'rida bir necha qatim so'zladim ki meyadim kerak so'zlashamiz. Hozir bütün balanglarni hozir AI to'g'rida Uyg'urcha rasmiylik xaritini, anında xaritini qilani rasmni Uyg'urcha o'rib bersam, bizni Uyg'urchaga qiynalib qoldi. Sal igilmas bo'lib ketdi rasmlari. Qilib bersangiz qilib berganda hozir AI butunlay shunga hozir balanglarni o'qitsanglar, nima qilsanglar, hozir mening qizim menda navram. Mao nima maktabda o'qiydi? Mao İttihat Mektebi degan İslam din mektebi ham ilm pandimomish bizning Los Angelesda eng oldi jurdi u maktab. Boshlang'ich 3-dan bolalar hozir butunlay ham ular AI'ga yo'lga seplyapti. AI'ni bütün hozir boshlang'ich bolalarni bütün bolalaringlarni men shu munosabat bo'lsa deb qo'yay. Bolalaringlarni mablag' qilib bütün vujudinglar bilan AI'ga nim qilinglar. Elon Muskning aytishicha oldimizgi 10 yil ichida AI o'zila 40 milyon o'rnak yaratadi deydi.
mush AI'ni o'rgangan odamlar ichida 40 millioner chiqadi deydi. Mush Uyg'ur bolalarimiz ham shu millionerning biri bo'linglar. Bolalarning butun vujudi bilan AI'ga mang'udinglar. Hozir ajoyib til taraqqi ketib bordi bu narsa. Hozir yetishmay qilyapmiz. Kech kunduz mushning ustida. Mushni qilib turib yetishmay ketib bormiz. Bolalaringlarni aytishgandika intayin bolalaringlarni mush tarafda qandaylik bo'lsa YouTube'lardimi iliq bikoq darslar ko'p bo'lib ketdi. Masalan Google'ningki bikoq darslari bolalar anglasin. Nurg'un bolalar nereden boshlaymish bu o'rganishni deydi. Google kirib AI dersi degan bir darsni boshlasang shu yerdan Gchatdan boshlaysa, ChatGPT'dan. Boshlansa kirgan shu yerga kirsanglar boshlansa ham ishni shuning bilan qilgandan keyin bir ishga qilgandan keyin ustokda ahli hayron qoldi birdamni chiqirib hamma narsani. Madab shular qildi. Shu bolalaringlarni men Uyg'ur hammanglar mayli qaysi ketdi tabiiy bo'lsin. Masalan, hozir roman yozmoqlar shunday bu katta bir muncha darslarni qilib qo'ydim, shu roman qilib berdi, roman qilib chiqirdi. Men akuni bir ketim o'ylab kirib atir güllarim qarab bir muncha ingliz so'zlab aytib, AI'ga mushni bir she'r qilib yozib beratsam, shunda chiroyli bir she'r qilib yozib berdi. Hozirda she'r qilib yozib berdi. Masalan, men bu so'zga qarab turib, ko'z aldinga hangisini tasvirlab birini yozib, AI'ga she'r yozib bersam yozib berdi. Hozir muqamlarni chiqyapti Uyg'urcha naqshlar, muqamlarni Uyg'ur bolalar hammasi AI bo'lib ketdi. Masalanga AI'da masalanga men o'zim so'zlab, birini jiq so'zlab, o'zim bir naqshini aytdim. Masalan, qapqara qo'y ko'tarib naqsh aytdim, it bo'lib, mening mushu ovozimni Dilshod Raidinni muqam ovozini mening ahog'imga kelib bersam, itlar Dilshod Raidinni ahog'ini akaplar, mening ahog'imga kelib berdi. Men aytgan naqsha Dilshod Raidinning ovozi chiqaverdi. Hozir bu aşı sırtlavatqanlar iliq dunyoda eng go'zal qizlarni tanlatdi. Hozir u AI yasayotgan qizlarni oldida u qizlar ishim emas u qoldi. Bozor chiqib ketdi. Hozir hamma yerdagi iliq kiyim-kechaklarni iliq e'lon qilganlarmi hozir AI qizlarni chiqarmoqda. AI'ni butun mishaddab qo'yay. Butun bolalaringlarni Uyg'urlar. O'zinglar cho'nglar bo'lib ketlar. AI bayaga nima bo'lsa, eltiveringlar. Bolalarımlar çok 40 milyon. 60-10 yıl içinde deydi. Yine 40 milyon adam milyoner oldu deydi. Ben Uygurlar balaları şularına birisi olsun. İnşallah. Oldu rahmet. Ecillik bulun. Kiler sandık görüşler inşallah. Oldu bu da iyi görüşler. Bak aman bulan Allah'ım ederiz. Muhterem kardeşler, Mevlana Yasin Efendimiz'e okşaş. Öz izlenip milletke paydası var deb qaragan narsani taqdim qilayotgan, qiladigan, qilalaydigan do'stlarga rag'batlantiringlar. Bizning hammalarning turmushi va boshqa narsalar bilan qiziqishlarimizning har xil bo'lish sabablari tufaylidan o'zimizning diqqat qilgan sohasidan boshqa sohalarga bekchiq nazar sarf qilolmaymiz. Hammalar o'zimizning sohalarini xalqimizda o'rtoqlashgan vaqtimizda bir gül içilse bahar olmaz. Belki hemme gül içilganı bahar olur şekilde halkımızla tam yükselsek, anandaki bizden yükseklikimiz mi? Tahmin yaxşı nur çaçıdı diyen düşünce bilen himmet kılışanlarını sorayımız. Meyli, kiler katılmak fırsatda görüşeli aman bulalım. Rahmet.